İyi pultler yan bu mu? Oy. Bir şey yap gel bu. Rasede gülage hammasiga salom. Salom ketdi. Yo'ldaga gap. 43-44 qilishdi. 4.5 ga bo'lsa berib yuboramiz. Bo'ldi. Do'stlar ko'ringlar 2009 4.5 ming dollarga. 4.5 atrofi. Aha. 48 atrofi. 48. 4800 dedingmi? Qancha dedik? 3.5 mingga beraveramiz. Ha, 3.5 mingga bo'lsa berib yuboramiz. Bo'laramiz. Bo'ladi. 15 million beringlar. Bularni hech kimga beramiz. Bo'lar ama. Ha. 4800 ga beraveramiz. Seriyozmi? Ana bo'lmasam, Damas'ga hali gaz o'rnatilmagan do'stlar, mana ko'ringlarchi, benzinda. Oshi malades. Oshi malades. Ki salonaga gap do'stlar, ko'rgan bo'l seni. 17 oydan beri ko'raman mana shu avtolamni. Aynan, sog' bo'lsinlar, rahmat. Ana shu kommentariyada to'plam bo'lib ketyapti, aga qarasam Damas ko'rsatmaysiz, ko'rsatmaysiz. Shunga bugun chiqdik, xudo xolsa. Amorskiy gapizidagilar, hammalaring soqqaniqinglar, bo'ptimi? Demanglar beda, soqqa yo'q beda. Shunaqa. Ba'zida kommentariyalarni o'qib juda ham hayron qolaman. Aslida sen to'shni bilaman ukam, Damas'ga allergiya ham bor, yo Jiguli allergiya ham bor, Nexia 1, Nexia 2 lagi allergiya ham bo'lsa kerak deb yozasizlar. Yo, aka, o'la to'g'ri tushunasizlar. Hech qanday avtomashinaga mana allergiya ham yo'q. Ba'zi bir obunachilarimiz xafa bo'lishadi. Uka, siz Vodiy Namanganni o'zida chiqasiz, Qo'qonga hech kelmaysiz, Farg'onaga kelmaysiz deyishadi. Xafa bo'lishadi. Buni o'ziga yarasha sabablari bor da, aka. Bilgan bo'lsangiz, men mashinamni sotganman. Shu sizlarga mashinasiz yurib bozorlarga uspet qilish juda ham qiyin bo'ldi. Ko'rayotgan bo'lsangiz, xudo xohlasa yangi avtomobil olganmiz, aka-o'g'illar. Endi bundan buyog'iga so'ralgan avtomashina narxlarini barchasini Andijon, Namangan, Farg'ona, Toshkent, Sergeli, Surxondaryo, Qashqadaryo hamma yo'qda. Qo'ldan kelgancha sekin-sekin chiqarishga harakat qilamiz. Faqat sizlardan iltimos, poddeshka qilib tursangiz bo'ldi. Boshqa narsaning keragi yo'q. Buyog'ini xudo xohlasa kabinaga, kamtaringa qo'yib berasizlar. Kommentariyga yozib qoldiringlar, qanday avtomashina sotib olganimni, xudo xohlasa obzori ham chiqadi. Haligi nima desam bo'ladi? Akalarimdan juda ham xursand bo'laman. Kechagina ham telefon qilishdi. Uka, xudo xohlasa dadam tug'ilgan kunlari bir mashina sovg'a qilaman, podarka qilamiz deyishdi. Aka-o'g'illar, kattakon rahmat. Shunaqa yaxshi kunlaringizda xizmat qilish nasib qilaversin, xudo xohlasa. Qo'yinchi, yana akalarimiz yozib qoldirishdi. Uka, salom tabriklar bordi, shuni yo'llab qo'ying deb. Bo'ladi. Bitta obunachimiz borlar. Telefonda har doim gaplashib turamiz. Rustamjon aka Moskvada ishlab. Podishki qilarlar har kuni, uka, video chiqdimi, chiqmadimi? Unaqa mashina oling, bunaqa mashina oling, promotor zo'r ketadi. Akalarimiz shunchalik podishki qilishadi. Kattakon rahmat. Rustamjon aka, addushi kattakon rahmat. Joningiz omon bo'lsin, brat. Sizlar bor, sizlar biz bormiz, aka. Bundan tashqari yana bitta akamiz, uka, G'irvondan salom deb qo'ying. G'irvonga, G'irvondan salom, Ilhomjon aka. Ilhomjon aka, ishlaringizga omad, hamma ishga gazini bosavering. Birgalikdamiz, aka-o'g'illar. Partishki qilib tursangiz bo'ldi, xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Hammaga, mana shu avtoalam kanalini 385 ming, 386 ming obunachilarni barchalariga qo'llab-quvvatlaganingiz uchun kattakon rahmat. Kaminasi ham xudo xohlasa bundan buyog'iga sizlar bilan birgalikda ishlashda davom etadi. Barchaga yana bir bor kattakon rahmat. Videorolikni boshladik. Xayr salomat bo'ling. 5 yildan beri aholining ishonchini oqlab kelayotgan Sof Savdoru internet do'koni sizning xizmatingizda. Hijoma payg'ambarimizdan qolgan sunnat amallardan biridir. Hijoma qildirmoqchi bo'lganlar Sof Savdoru internet do'koni bilan bog'laning. Barcha kasalliklarga davo bo'lgan Al-Hadaya qora seda namoyi mahsulotini eng arzon narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Protein, gainer, aminokislotalar kabi mahsulotlarni ham ushbu do'kondan topishingiz mumkin. Oq dog'lar, psoriaz kasalliklari sizni bezovta qilyaptimi? Sochingiz va soqolingizni o'stirmoqchi siz bir oyda 10 kilogrammgacha ozmoqchi yoki semirmoqchimisiz? Unda siz Sof Savdoru internet do'koniga bog'laning. Hammaga assalomu alaykum. Hammaga assalomu alaykum. Akalar, kommentariyada ko'plab obunachilarimiz shikoyat ham qilishadi. Uka, faqat Jiguli'ni ko'rsatasiz, Damas qatoriga o'tib, bunday Damaslardan ham syomka qiling deb. Demak, hurmatli obunachilar, hozir Damas qatoriga chiqdim. Bir qator qo'ldan kelgancha ko'rsatuvchi harakat qilamiz. Nimasi bo'ladi? Damas olaman deb niyat qilgan akalarimiz juda ham ko'p edi, marhamat. O'zimiz podpichiklardan bo'ladi. Yilinchi yil aka buni? 2012. 2012-yilda ishlab chiqargan Damas avtomobili, sastanalar normal holatda ko'rayotgan bo'lsangiz. Kraskasi qanday aka buni? Torba kraskasi. Xo'p. Nariga tarafda? Bo'ladi. Qolgan tomonlari yaxshi. Pulni qancha atdingiz? 5.5 ga bu. Ha. 2012 5.5 mingdan kamini qilib beraveramiz, ha? Kelishaveramiz. Bo'ladi. Bitta mana shu orqaga kirilsa kraskasi bor. Mana shu bitta bor. Ana, qolgan tomoni toza. Bo'ladi. Chayak kalpaklari bor. 4 ta yumshoq diska baloqlar qo'yilgan avtomashinaga ko'ryapmiz. Oldi kirlov, pirlovlarda hech qanday joylarda yo'qmi? Bo'ladi. Xo'p, qulupmi bu? Och qo'yinchi. Xo'p, o'zingiz mashinangizmi aka yo tirichlikmi? Aha, bo'ladi. İyi pultlar ham bormi? Oy.
Вообще молодец. Mana ichki salonlarning ko'rinishi, do'stlar, avtomashinaga pult sonobga qilib bo'lgan, tayyor mijikarmi? Ha, lelon pulinglar bo'lgan, sedinlarga chexollar bo'lgan va salonlar hammasi yaxshi. Muskrovkasi qani? Muskrovka motor zo'r, yaxshi. Ovoz yo'q, ha? Jim. Bo'ladi. 198 000 o'zini yurganimi yo? O'zini yurgan. O'zini yurgan, ha? Bo'ladi. Zatni muskrovkalar hammasi yaxshi dedik. Narxini kelishaveramiz, ha? Narxini kelishtirib beraveramiz. Ha, narxga kelishtirib beraveramiz. Bo'ladi. Aha, telefon raqamingiz? 94lik. 507. 00 12. Aka, telefon qilishingiz mumkin, kelishtirib beraveramiz. Albatta. Qanaqa mo'jal, okey? Nechta platformada beraverasiz? 5 ta o'tib qolsa beraveramiz. Bo'ldi, kelishamiz. Telefon qilib yana kelishaveramiz. Kommentariyada akalarimiz Azxon Jiguli ko'rsatmay qo'ydingiz deb xafa bo'lishadi. Ana shuning savollari uchun o'sha navrot qilinganlarni bir dona chiqqan ekan, ana shuni ham hozir egalaridan ruxsatini oldik. Ko'rsatamiz do'stlar, yo'qsa yana kelishaversin narxdan. 2012-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina, ko'ringlarchi. Kraskasi qanday deylik, aka buni? Ikkita oldi krelli nomiga berilgan. Ikkita oldi krelli kraskasi bor. Videosi ham bor, rasmlari ham bor, tashlab beraveramiz, ha? Muammosi bo'lmaydi, 2012 dedik. Ha, motor hali apkalkadan chiqmagan. Salonni qarang, odamni siqib ko'radi-yu bunga. Vobshe ajina qilib tashlagan. Hozir o'tamiz do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, sakka diskalar qo'yilgan avtomashinaga 15 lik yumshoq diska bo'lgan, hammasi qo'yilgan. Pulni qancha aytamiz aka buni? 3,5 ming kami bor. Dokument qanday bo'ladi buni? Любой, generalniy оформлениеni hammasi bo'laveradi. Hoppali. Shunqa bo'lgan avtomobil. Mana uni qarang. Ichki salonlarning ko'rinishi do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, eshik qismlarida kolonkami bu? Kolonkasi mo'ke bu ishidagi? Bo'ladi. Aha, hozir yo'q. Bo'ladi. Oho, avtomashina sportivni rul do'stlar ko'rayotgan bo'lsangiz, sedina predelka qilingan ko'rayotgan bo'lsangiz, oho. Mayitofonlar, hammasi toza, video registratorlari bor va orqasida kolonkalar ham bo'lishi kerak, menimcha. Anaqa puklardan qo'yilgan do'stlar ko'rayotgan bo'lsangiz, salon qali, vobshe ajina do'stlar ko'rayotgan bo'lsangiz, kapotni ochib qo'y. Lo. Xo'p bo'ldi gapiro. Ha, do'stlar, 6 motor, ishektir ko'rayotgan bo'lsangiz, gazlari bor avtomobilda. Hamma joylari yaxshi. Dizing ham yuradi, ha? Dizing gazga yuradi. Gaz, benzin hammasi yuradi. Akkumulyatorlari yangi. Motordan hali chiqmadi avtomobil. Apkatkada bemalol olsangiz, o'zingiz chiqarib olaverasiz. Motor qilib bo'lgan, lekin hech qanday muammosi yo'q. Xo'p. Ichkaridan ochamizmi, aka, bagajini? Pult bo'ladi. 3,5 ming dollar, puli ham yengil, do'stlar, ko'ringlar. 65 talik bo'lish kerak menimcha metani. Pollarning hammasi zo'r. Hamma yo'g'i zo'r ekan, ha? Kelishaveramiz arxini. Bo'ldi. Telefon raqamingiz nechchi edi? Shuni marka Mers bo'lmalarga almashtiraveramiz. Almashtiraveramiz, kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Bo'ldi. Telefon raqamingiz? Oke, charchamadingiz, ismingiz nima? 99lik. 631. 53. Aka, o'yla ko'ringlar, ma'qul kelsa yana kelishaverasizlar, lekin saloniga gap yo'q, do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz. 910. Ha, 2007, 2009, 10. Hammasi bo'ladi. Ha. Nomerga. Bijir-bijir qilib yuboraman, aka, gapga. Quyinchi aka o'yla, hozir so'ralganlarni bir qo'lda ko'rsatishga harakat qilamiz, yo'qsa lagi bosib portda turamiz. Aka, qaysi birining pul qulari? O'shandan boshlayman. Hop, mana 4,5 ming atrofi. Aha, 2007 mi bu? Yo, bu 2009. 2009, 4,5 ming atrofida kelishaveramiz, ha buni. Bo'ladi. 4,5 ming atrofi. Aha. 48 atrofi. 48. To'xtang, bitta-bitta tushuntirib o'taylik. Yili 2009 edik. 2009. Aha. Kraskasi chi? Bo'ldi. Polli kraska bo'lgan. Kalte bo'lmaganmi? Kalte patelar yo'q, tushunsak-a sachaman. 4,5 ming dollardan kepolopon o'zing kelaver. 4,5 ming dollardan kelishtirib beraveramiz. Ana bo'lmasa ham, sasiyana zo'r do'stlar. So'rgan akalarimizga marhamat, lekin kraskasi polli bo'lgan ekan. Shu tomonni aytib qo'y. Baloqlari yangicha, yangi kalpakli qo'yilgan. Xo'p, mana ichki salonlarni ko'rinishi, obshivka qismlari ko'ja bo'lgan. Choklarga e'tibor beramiz. 2 qatorlik chok, 1,000 polli bo'lgan. Chexol qo'yilgan avtomobilga ko'rayotgan bo'lsangiz, mana ichki salonlarni ko'rinishi. Voy, muskrovkasi tovozi yo'q. Zatni muskrovkasi tovozi yo'q, ha? Zo'r, 360 ming yurgan mashina. Mana ko'rishingiz mumkin, magnitofonlar hammasi yaxshi. Bo'ladi. Bo'ldi aka. Hoppali, bundoq qiling aka mana. Rossiyadagilarga hammasiga salom. Salom, ketdi. Yo'ndakaga. Joningiz omon bo'lsin aka, gap yo'q. Rahmat.
Bozorda ben obunacılarımla konuştuk. O kadar diyor mu kraskesi? Ha, pul ne dedik ha? Buladı, lakin sesli anası yakışıkken. Hop, kanı. Kolları yakışık. Peki, şimdi zigzagını kurulmadık. Bu kadar tamamını yakışık. Tekşir oğlu uğradı. Oladı gen adam. Hop. Telefon rakamından için? 93'lük. 403. 0025. Boğa kılıştı mı, hala kılışmadın? Hala boğa bulmadın. 43-44 kılıştı. Tur yarım gibi olsa bir uğramız. Bu olur. Dostlar kuruyene 2009 tur yarım indi olur ki. Sesli anası uğrakan lakin. Bunu siyap siladan. Toktagin bu dokument kanday bo'ladi? 80 parti. Namanganda bitadi? Ha, gap yo'q. Yilini chi bunisini? 2010. 2013? Ha, 2010. 2010-yilda ishlab chiqarilgan Damas kurinachi oqidan, maloshnisi, ya'ni oq ham bor ekan, ko'rayotgan bo'lsangiz. Buni puli qancha? Bu 5300. 5300 kami bor, kelishaveramiz. Ana bu mesela 5300 dollardan kelishtirib beraveramiz. 2010-yildan emas. Chang qalpiqlar bolonlar qo'lgan avtomobilga. İ mana ichki salonlarning ko'rinishi. Muskrovkasichi. Zo'r. Zo'r. Ovozi yo'q-a? Bo'ladi. 230 ming yurgan avtomobil, salonlari yaxshi, akkuratni qilib foydalangan. Texnologiya qadab qo'ygan ko'rinishi. Ha, qaytarmagan ha? Bo'ladi. Xo'p, bu kraskalar yo'q, 10% bo'lgan. Kraskasi yo'qmi? 10% bo'lgan. Bo'ladi. Pulni kraska emas, do'stlar. 10% kraska bo'lgan xolos mashina. Puli chi buni? Puli 5300. Ana, 5300 dan kelishtirib beraveramiz. 5300 kami bor, kelishaveramiz. Telefon raqamlar ekranda chiqadi. Bemalol yana kelishingiz mumkin. Xo'p, unisini yil nechchi? Yana bittasi bor ekan, do'stlar. Buning uchun bu ham akalardan. Bemalol uchovini mana shu telefon raqamiga telefon qilib, yana narxidan kelishishingiz mumkin. Aka o'yli vadiga vafo. Damas so'ragan akalarimizga yana uzmiz patchechkadan. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, Damas avtomashinalarni sotishayotgan 1 2 3 ovoz sizdan. 4 ta. Ha, unisiyam sizdan bo'ladi. Bir qator ko'rsatib o'taylik. Yili necha bunisini? 99. Bo'ladi. 1999-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina. Olaman qaydayman degan akalarimiz bor. Marhamat, ko'rsatib o'taylik. Faqat bizga pulni yengroq qilayotgan aka tezroq sotilib ketadi. Baraka bo'ladi. Bo'ladi. Soqqasi qancha? 30 million. Ana. 99 30 million kami bor, kelishaveramiz. Kraskasi chaqa buni. Kraska. Pulni kraska bo'lgan. Aha, nimaning hisobiga? Kaltak bo'lganmi aka bu? Yo'q. Ha. Eskirgani. Eskirgani hisobiga o'chgani sizga aslishdi bo'lgan, ha, ustun qator. Bo'ladi. Bu dokumentlar qanday qilib bo'ladi? Dokumentlariga javob. Javob? Notarsda kelishaveramiz. Pul qanday olasizlar? Xo'p, balonlari yangi, kaltaklar qo'yilgan ko'rayotgan bo'lsangiz. Mana ichki salonlarni ko'rinishi ko'rayotgan bo'lsangiz, Lilon pulilari bor, chexolda qadalgan. Muskrovkasi chi, aka? Jim. Yangi motor bo'lmaydi. Yangi motor bo'lgan, muskrovkasi joyida. Ovoz yo'q. Xo'p, 80 da 60 da chiqadimi, chiqmaydimi? Yo, umuman chiqmaydi. Umuman ovoz yo'q. Ana bo'lmasam yurgan endi ajo-majo, magnetofonlari yaxshi. Bunisi nima, aka? Qizil knopka. Signalmi? Signali yo'q pulda. Bo'ladi. Xo'p, mana joylarga nikillar qo'yilgan. Shunka bo'lgan ekan ishlar, ha? Xo'p. Mana. Salonlar hammasi normalni do'stlar. Puliga yarasha avtomashina. 65 telik metan gazi bor. Aha. Xo'p. Qancha bo'lsa pul to'ki? Shuncha ko'rdi deng, o'shanga telefon qilishadi. 27 ko'rdi. 27 ko'rdi bermadingiz. Azgincha xoyil qopda o'za. Bo'ladi. Ko'raylikchi. Shu yerda yozib oyoq. Qatiq yozib. Xo'p, kameram zinib bo'ldi. Taglari ham pulni tushunka bo'lgan, ha? Bo'ladi. Mikrofon kolonkalari bor. Yo'q, qo'ydik. Narxini kelishaveramiz. Bo'ladi. Telefon raqamimiz necha edi? 94. 94lik. 270. 15. 14. Ana, telefon qilib kelishaveramiz. Bir 15 million bersa, bir oyda qolganini bersizchi. Bo'ladi. 15 million beringlar. Minib ketib qolganini yana qilib beraveramiz. Bo'ladi. Bunisini yil necha aka? 2007. 2007. Kraskasi? Tomdan pastki. Tomdan pastki kraska bo'lgan. Strashniy kaltak paltilari? Yo'q. Bo'lsa aytavering, yo'q. Hozir tomdan pastki bo'lgan. Bo'ladi. Endi hali ko'pchilik kommentariyda savol berish mumkin. Tomdan pastki kraska ko'pchilik kaltak bo'lmaganmi degan savolga. Strashniysi yo'q-a endi. Ha, yengil bo'lgan. Yengil bo'lgan. Bo'ladi. 60 parti dokumentni? Dokumentni generalni chiqarib kelingan. Generalni chiqarib kelingan, muammosi bo'lmaydi, ha? Xo'p, endi balonlari do'stlar, 4 ta balon qo'yish kerak ekan, aka. Yangi. Yangi balon qo'ysa yaxshi. Xo'p, ichki salonlarning ko'rinishi
Moskorobkasi chaki? Moskorobkalar yaxshi. Yaxshi ha? Bo'ladi. 448 000 yurgan avtomobil, magnitofonlari ishlasa kerak, menimcha chexollar hammasi yaxshi. Mana Manisasiyanadagi avtomobil. Xo'p. 48 dedikmi? Qancha dedik? 3.5 mingga beraveramiz. Ha, 3.5 mingga bo'lsa beraveramiz. Kelinchi dedik? 2007. 2007 3.5 mingga bor aka. Xo'p bo'ldi. Yana kelishaveramiz akalar, o'zingizga telefon qilib kelishingiz mumkin. Telefon raqami ekranda chiqadi, kelishaveramiz. Bunisi nima yili? 2011. Ha, 2011. Kraskasi tozami deyma? Kraska toza. 2011. Orqa kapotida, ha? Bo'ladi. Suyagi butun. Suyagi bo'ladi. 2011 dedik. Pul chaki? 5000. 5000 kami bu. Kelishaveramiz. O'zi qaraydi, toza mashina, shuni bitta qaraganda bemalol ajratsangiz bo'ladi. 5000 dedingmi? Qancha deding? 5000. 2011 5000 kami bor, kelishamiz. Oq, to'g'rang. Balon qo'ymaysizlar akalar, mana balonlar hammasi yangi. Generalli bo'ladi-a? Generalni ham o'tira beraveradi. Ikki bo'lsa ham bo'laveradi. Dokumentda hech qanday muammosi yo'q. Kelishaveramiz. Xo'p, qani. Mana avtomashinaning ichki salonlarini ko'rinishi, chexol, mana lilonli bo'lgan moskrovkasi jim bo'lsa kerak menimcha. O'ziniki. 354 000 yurgan, o'zini yurgan magnitofonlari bor. O, signalni bosib o'rdik. Hammasi yaxshi. Xo'p. Oladigan insonlar uchun erinmaymiz do'stlar. Mana. Kutganimizdek 65-talik gazi bor. Ha, uji bilinib turibdi. Shunday ham shu rastagacha kelgan-a? Bo'ladi. O'ng tomonda yo'q. Yo'q. Xo'p. Bularni hech kimga beramiz. Bularmi? Ha. 4800 ga beraveramiz. 4800 ga bo'lsa beramiz, yana kelishamiz, ha? Xo'p. Variantga gaplashamiz. Variantga ham kelishaveramiz. Nech pulni berganga? Shuni bering, gaplashaveramiz. Ana bo'lmasa, 2011 3000 dollarga beraveramiz. Yo'q, ana kela, variantga yo'l qo'yib berishadi, kelishaveramiz. Telefon raqamingizni qaytarib qo'yaylik. 94'lik 270 15-14. Hop, bunisi ham sizniki. Bunisi ham sizniki. Yili nechi puli qancha aka? 2008 4000 kam bor. Kelishaveramiz. Ana bo'lmasa, 4000 kam bor, kelishamiz. Kraskasi aka? Kraskasi tomdan. Tomdan pastda kraska bo'lgan, ha? Hoppali, mana balonlari yaxshi, ko'rgan bo'lsangiz. Tomdan pastda pulni kraska bo'lgan. Mana ichki savollarni ko'rinishi lironli bo'lgan. Muhimi moskorobkasi chaki. Moskorobkalar yaxshi. Moskorobkasi yaxshi, ovozlari yo'q. Magnitofonda qo'yilgani yurgani xushmas. Bu prosto uchuvchi bo'lganmi aka bu? Prosto uchuvchi qilinganmi yo'q? Yo'q, yo'q. Ha, u 2600 to'xtagan. Xo'p. Polnisti ko'rinishi generalni aformlangani bo'ladi aka. Muammosi yo'q. Xo'p, qiziqqanlar uchun telefon raqami ekranda chiqadi. 1 2 3 4. Hammasini narxidan yana kelishaverasizlar. Bizdan nima bo'lmasa, do'stlar, ko'rayotgan Damas avtomashina endi hozir maqtovi juda ham kuchayib ketdi. 1998 yilda ishlab chiqargan avtomobil, ko'rayotgan bo'lsangiz, zangoranda, lekin mashinchi ham kraskasi yo'q-a? Yo'q, yo'q. Bemalol ringni qilib tekshirib olaverasizlar. 98 lik pulini nechi bilan aytamiz endi? 45 million. Ana bo'lmasa, 45 million kami bor, kelishaveramiz do'stlar. Eng qizig'i 85 Buxoromidi? Navoiy. Dokument qanday bo'ladi, okey? Namanganda bitadi. Namanganda notarsda pul sanayverasizlar, yo'qqan bo'lsa avtomobilni hozir salonlarni ham bir qator ko'rsatamiz. Xo'p, hamma yo'q, zavodsiz ko'chkili, o'zing zavodsizga bo'ladimi? Xo'p, ana mana dash ochilmagan, ko'rgan bo'lsangiz, o'chgan joylari ham mana shunday radnoy. Xo'p, ichki salonlarning ko'rinishi, mana uni qarayna. Motorni ochib qo'yishdi do'stlar. Ideal holatda ko'rayotgan bo'lsangiz, mana patronlar ham hammasi zo'r ekan. 79 ming yurgani o'zinikimi? Ha, o'ziniki. 79827 km yurgan avtomobil, zavodskoy chexol, stiplinli mana rezinkalar ham hech qanday ezilib ketmagan ko'rayotgan bo'lsangiz, magnitofonlari ham yo'q. Seriozmi? Ana bo'lmasa, Damas'ga hali gaz o'rnatilmagan do'stlar, mana ko'ringlarchi, benzinda. Oshi maladis, oshi maladis. Ana, moskorobkalar ham jim bo'lsa kerak, a? Avtomashinaga hali gaz pas o'rnamagan do'stlar, sinovga bo'lmagan, benzinda ishqovozlari bo'lsa ko'ringlarchi. Hoppali. Mana uni qarayna. Zapaska balon, gaz balonni o'rnida turibdi ko'rayotgan bo'lsangiz. Hamma yo'g'i ideal. Bo'ladi.
bu narsani hamma ham ochib qo'yavermaydi. Ishonch o'zlariga bo'lgan nima desa bo'ladi. İşonçlar borligi uchun mana bu pollarni ochib qo'yishgan. Ko'ringlar, suv orqa tegib zanglagan joylari hech qanday joylari yo'q. Hoppali. Qani. To'qilishlari ham zo'r-a? Va bir yangi mashina yangida. Nechta pulga beraveramiz, aka? 45 million. 45 million kami bor, kelishaveramiz, a? Xo'p bo'ldi. Telefon raqamingiz nechchi edi? 99. 99lik. 972 0505 aka o'ylay, iltimos faqat 9 nolgacha telefon qilinglar. Undan keyin hech kimga mol kelmaydi. Qiziqqanlar bo'lsa, mana shu telefon raqamim ishlaydi, bemalol yana kelishaverasizlar. Xo'p, aka o'ylay, qaranglar. Yili yangiroqdan ham ko'raylik degan insonlar uchun ko'rsatib o'taylik. 2019-2013. Xo'p, valini orqaga yuramizda. 2019 dan boshlaydi do'stlar. 2019 yilda ishlab chiqargan Damas avtomobillar endi o'zingizlar bilasizlar, hozirgi kunda talab juda ham kuchga kirdi. Aka, buni pulini qancha aytamiz? Buni 6800 aytib o'zini o'tiradi. 6800 aytamiz, kamini qilib beramiz. Kelishaveramiz-a? Xo'p, bo'ldi. Kraskasi tozami? Bor kraskasi. Qayerda? Mashinada bor, mashinada ishga perexod o'tgan. O'ng krilovda i ishga bitib perexod o'tgan, a? Oldida tumshug'ida jicha bor. Bo'ladi. Atek unaqa strashniy bo'lmagan. Xo'p. Strashniy udar. Strashniy udar bo'lmagan. Bo'ladi. Nomer bilan generalni bo'ladi-a? Bo'ladi. Hech bo'lgan nomerda generalni o'parmaylikni bo'ladi, muammosi yo'q. Balonlari yangi, qo'yotgan bo'lsangiz. Mana ichki salonlarni ko'rinishi 2019-yil Damas. Muz krovkasini gapirmasam bo'laveradi. Jim, chexolli qilingan, lilonlari yaxshi hammasi. Salonlari ham ideal holatda. Xo'p, 120 000 km yurgan, magnetofoni o'ziniki, hammasi yaxshi. Ko'ryapmiz do'stlar. Hoppali. Orqalari ham mana lilonlari ideal holatda. Xo'p. Xo'p. Yo'q, ko'rdik. Metani bor, 65 talik metangasimiz bor. Orqalar hammasi yaxshi. Orqalar bo'lgan mana tonirovkani amerikanka urib qo'yilgan do'stlar, ko'ryapmiz. Generalni o'parmaylikni bo'ladi. Bu xo'l qilishdimi yo'qmi hozir beramiz. Nechta pul atrofida beraveramiz, aka buni endi? Nechta pul atrofida beraveramiz? O'zini o'tib beramizda, o'zi yengilatdi u narxini. O'tib beramiz, kelishaveramiz, a? Bo'ladi. Telefon raqamingiz nechchi edi? 91 91lik. 292 88 82. Bo'ladi. 2013-yilda ishlab chiqarilgani ham bor, ko'ringlar, maloshni svetda. Oq maloshni, ikkovsi ham bir kishidan. 238 nomerda dokument bo'ladi, muammosi yo'q. Pulichi. Pulini 6000 aytib o'tiveraman. Ha, 2013 6000 aytamiz, kamini qilib beraveramiz, kelishaveramiz. Xo'p, kraskasi qanday? Kraska 2 ta pitnoti bor. Qayerda aka? Mana shu ishining tagida bor, bagaj tepasida bor. Oldi ishining tagidami? Ha. Oldi ishining tagida. Surmadi, surmadi. Aha, orqasida bagajini qaytdi. Tepasida. Bo'ldi, bagajida bor. Pitno, ha, bular? Pitno. Mana shu joyda pitnosi bor, qolgan tomoni. Hammasi yaxshi. Pulini aytdik, kelishaveramiz. Yon tomonlarda yo'q, kirlov, prilov degan joylarda. Baloni yangi, metangaz, ko'rdingiz avtomobilni. Xo'p, bale. Mana salonni ko'rdingiz. Motor ham bo'lgan. Ana bu masalan, apkadan chiqqan, a? Chiqqan apkadan. Zavodskiy chexol, pulgilar yaxshi. Muz krovkasi choki? A? Muz krovka. Muz krovka zo'r. Jim, bo'ladi. 130 000 yurgan, magnetofoni o'ziniki. Yaxshi. Ha, bu yaxshi. Bo'ladi. Voy, kimit kelaver. Narxini kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Telefon raqami shumi? Ashino. Bo'ladi. Bemalol do'stlar, ekranda chiqadi, telefon qilib yana kelishaveramiz.